Assalomu alaykum, bozor olam kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari. Mana bugun haftaning chorshanba kuni, bugun xudo xolasa 4 sentyabr 2024 yil biz Farg'ona viloyati Rishton tumani Yoyilma qishlog'idamiz. Kenja tog'amga yana yangi partiyalar kelib tushdi, xudo xolasa 100 tadan oshiq mol keldakilar, buqalarni yemlashga tayyor variantlardan. Ashlar chiroyli syomka qilib beramiz. Kelaverasizlar akalar, bugun mana ertalabda soat 7 bo'ldi, rasa yetib keldi, kelaverasizlar. Like bosib qo'llab-quvvatlab guruhlarga podelisa qilasizlar akalar. Buqalar zo'ridan keldi. Buqalar zo'r kepti akalar mana. 130 tami? 130 ta? O'sha soni 130 bosh kepti akalar. 130 bosh. Kichinasi 200 kilodan boshlab 450 kilogacha yana. O'tgan safar kommentariyaga yozishdi 400 kilo ham chiqmaydi akalar. Tortishib nima qilishdi akalar? O'sha aytgan kilolardan oshib keldi. Kilosi. 450 465 kilo keldi. 11 milliondan 16 million so'mgacha mol keldi akalar. 11 million so'mdan boshlanadi. 16 million so'mgacha bo'lgan narxda buqalar kelgan. Ayda. Cho. Bu qadar ulgani qopdi. To'qol buzoq sachyapti. Qancha shu? 12 million. 12 million. Akalar 3 ta xunajini ham ketdi. Qirg'izdan shivetdi. Birinchisiga bo'g'ozlar ekan. Birinchisiga bo'g'oz ekan. 4 oylik, 5 oylik bo'g'oz ekan akalar. Mana. Uchlasa ham aniq bo'g'ozmi? Aniq bo'g'ozda berdi egasi. Endi yaylovda yurgan akalar qochib qolgan bo'lsa kerak. Lekin uni ikkalasi buni ham yelini tashlabdi, yelini tashlab bo'g'oz ekan. Uni ham yelini tashlagan, nargisini ham yelim bor. Qanchadan narxi? Bir joyga bo'lsa 12,5 million. Bir joyga bo'lsa 12,5 million so'mdan. Mana kela birinchisiga. Kurak buzganmikan bu yelini tashlabdi bu ham. Kurak buzgan yo'q ekan hali. Mana shuni ham zo'r ekan. 12,5 million so'mdan bir joyga bo'lsa akalar, xudo xolasa ketdi, kelaverasizlar. O'sha aqba 5 oylik aqbani bo'g'oz. Akalar mana buqalar tushdi, xudo xolasa. Kelaverasiz, ertalabda mana 7 da bugun 4-chi avgust yetib kelgan. Mol to'la. Ichkarida ham bor mana, aytdi bor akalar. U yoqda yaylovda yuribdi. 11 milliondan 16 million so'mgacha kelishilgan holda akalar, kami bor, aytilgan narxga sotilmaydi. Kelasiz, tanlab ko'proq olsangiz akalar arzon bo'lyapti, ancha. Kelib odamlar olib ketyapti mana, xudo xolasa. Kelinlar hammasi sog'lom. Kommentariyaga yozsangiz, anaqa kasallik chiqqan. Akalar, unaqa kasallik yo'q. Bo'lganda hamma yo'q karantin qilib, molni umuman chetdan kirgizmasdi. Xudo xolasa, hammasi. Oldin nechta kishilar chiqadi endi? Tog'a? 350 kilogacha beraman, mashhuram. Mashhuram, ha? Oldin 350 kilogacha. 270, 300, 320, 370 kilogrammgacha ekan. Taroziga ham berasizmi? Taroziga kattalar bor, o'shalar beraman. Qanchadan? Kattalari 48 mingdan beraman. 48 mingdan, ha? Mana ayta og'ilda turibdi. Ochilar mana. 48 mingdan akalar kattalarni taroziga ham berib yuboradi, kelinsa. Taroziga ham tushiradi ona, taroziga olaman deganlarga. Bular turidan ketdi lekin. Har xil variantlar bor akalar. Mana mashinalarda akalar 48 mingdan tirik vazn taroziga qo'yib beraveradi akalar. Bular 2 tish 4 tishlar mana. Anas kulayibdi 2 4 6 8 11 ta bor ekan bu yerda. Katta akalar bular 400 kilolarning aqbag'iday buqalar. Ko'pchilik kommentariyada yozyapti 400 kilo aka kelsangiz tortib chiqarib beradi. 400 kilo chiqmaydigan bo'lsa shu aytgan nimasi? Molni bekerga beradi sizga. O'tgan safar kommentariy yozdi 400 450 kilo deyapsizlar. Eng oldin nechaga chiqdi o'tgan safar? 438 kilo. 438 kilo. 438 kilo chiqqan kilo. 350 ham
50 kilogram ham chiqmaydi deb yozilgandi. Endi og'dan tortib olishgan, o'sha kattalarni tektasini tortishgan. O'shanga qarab kilosi aytilyaptikilar, ichimizdan to'qib olmaymiz biz ham. 200 kilodan boshlandi. Endi 200 kilo, 220 kilodan boshlab o'sha 350, 400, asosan o'sha 300 kiloligi ko'p. 400 kiloligi ham bor, endi kamroqda. Asosiy 300, 320, 280, 290 trig vazni shunaqa novoslar ko'p. Eng kichnasi 11 milliondan boshlanar ekan, 11 milliondan 16 million so'mgacha kami bor ekan. Kelib olib ketaverasizlar, akalar, yemlashga tayyor hammasi. Paltarashkilar. Bilinglarki, bahor yo'q, ro'monlik ketlay deganlari juda ko'p, xudo xolsa. Kelinaveradi. Mollar oshadi akalar bundan ba'g'i endi. Hozir kelgan narxi zo'r. O'tgan yili men o'zim ham bu qolaman deb sentyabr, oktyabr oy orzum bo'lgan, keyin undanoga nima qilaman, olaman deganda oshib ketib qo'ygan. To'g'ri, nima deydi? Boshimdan o'tgan narsani aytyapman-da. Xullas, keling, ajratib tanlang, tushib beringlar agar. Yana 4 bo'lib qo'y. Yurchi jonivar. Qochmaydi ham bular, charchoq kuchli. Mana buzoqlar, mana buzoqchilar mana shular. Mana shular hali buzoq. Yoshiga yetmagan, tish buzmagan mana shular. 3 kundan keyin yana keladi. Xullas akalar, mol uzilmaydi, kelaverasizlar. Kamida любой vaqt kelin, kamida 50-60 ta mol bo'ladi. Hozir mana 130-130 ta buqa bor. Kelib savdolashib ketaverasizlar. Lokatsiyani tashlab bergan nomerdan yozib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar akalar. Videolarimiz yetdi emas, biz ashaddiy muxlislarimizdan gruppalarga podelissa qilib yuborasizlar. Mol olmoqchi bo'lganlarga foydalanib tegib qo'ysa xursand bo'lamiz. Sog'ligiga, yeb ichishiga agar bir hafta garantiya beriladi. Yemasa, ichmasa bir nuqsoni bo'lsa, bir haftadan ichida qaytarib olishadi. Ya o'rniga boshqa almashtirib berishadi yoki sotib, nima deydi, pulingizni qaytarib beradi. Telefon qilib kelaverasizlar. Shu savob bo'ylar hammaning ishlariga chorvasi Alloh baraka bersin akalar. Like bosib, kommentariy yozib turasizlar. Tomas hammada guruhlar bor, chorva guruhlariga podelissa qilib turasizlar. Yangi egalar vabshe bichirib turmayapti. Ertadan keyin yana keladi akalar. Uzilmaydi. Xullas kelinaveradi.